Assalomu alaykum. Bugundan boshlab biz VS Code da, ya'ni VS Code IDLE'sida dastur yozamiz. Doim shunda dastur yozamiz. Va IDLE degani nima degani? Integrated Development Environment degani. Ya'ni bu qisqa qilib aytganda, o'zbekcha qilib aytganda dasturlash muhiti hisoblanadi. Mana yerga welcome yozib qo'yibdi. Doim birinchi dastur o'rnatilganimizning birinchi ko'rinishida bo'ladi. Men Python'ni extensionlarini, qisqartmalarini, ya'ni kengaytmalarini o'rnatib oldim. Ya'ni masalan uchun extension bu document file bo'lsa doc extensioni, document x file bo'lsa x yoki excel file bo'lsa xl xls extensioni bo'ladi-ku. Xuddi shunday buniki ham .py ya'ni .py extensioni bor. Bu yerda yangi fayl yaratish mumkin, mana bu yerda rangini o'zgartirish mumkin temaning, ya'ni ushbu oynaning har xil o'rnatmalar, sozlamalar, kalitlarni ulash, ya'ni kalitni ulash degani klaviatura kalitlari. Albatta biz new filega bossak bo'ladi. New file chiqdi mana shu yerda. Welcome'ni o'chirib tashlasak ham bo'ladi. Xo'p, endi new file'ni bu hozir qaysi dasturda yozishni bilmayapti. Shuning uchun control S tugmasini bosamiz, ya'ni uni saqlab olishimiz kerak. Saqlash uchun qayerga saqlash kerakligini ko'rsatadi bizga. Biz undan oldin buni doimgidek biz documents'ga saqlaymiz, ya'ni ma'lumotlar hujjatlarga, ya'ni buni shunchaki VS Code'ning qisqartmasi deb .py desangiz, o'zi avtomatik ravishda Python fayl sifatida saqlaydi. Save bossak. VS C.py, ya'ni mana Python'ning belgisi chiqdi. Bunda yana xohlagancha kod yozish mumkin. Mana bu yerda Python extension loading bo'ladi, ya'ni ichkarida shu o'rnatilgan Python o'rnatganmiz-ku kompyuterga. O'sha orqali bizdan kengaytmasini o'rnatib olyapti, sozlab olyapti desak bo'ladi. Endi tezda bitta kichik kod yozamiz. Print. Bitta qavs ochsangiz avtomatik ravishda ikkita qavs ochiladi. Buning eng oddiy qulayliklaridan biri, birdaniga ko'rinadi. Va bitta qo'shtirnoq ochsangiz, birdaniga yopilib ham ichida o'rtada kursor turadi. Salom Bobur deb yozib chiqarib bersin. Mana bu yerda run python file in terminal deb chiqadi. Endi Salom Bobur chiqarib berdi. Mana bu yerda kill terminal desak birdan yangilab chiqib ketadi. Endi control bilan control bosib turib, roller nimasini, ya'ni klaviaturaning rollerini oldinga, orqaga burasak yaqinroq ko'rinaveradi. Buni men nastroykalardan, ya'ni sozlamalardan to'g'irlab oldim. Ya'ni sozlamalarga kiramiz, settingsga kiramiz yana. O'sha settings deyiladi. Sozlamalar va mana bu yerga zoom deb yozsangiz, zoom. Va mana bu ptichka deydi rus kelib belgini bosib qo'yish kerak. Ya'ni zoom the font of the editor when using mouse wheel and holding. Ya'ni sichqonchaning wheel rollari, ya'ni qisqa qilib aytganda balonchasini yurgizish kerak deyapti. Yurgizishni yoqib qo'yish, kontrolni bosgan holda deyapti. Va mana shu bugungacha mana shu VS Code bo'yicha shular. Obuna bo'lishingizni xohlayman va YouTube kanalimda ko'pgina ma'lumotlar bor tabiiyki. Bemalol obuna bo'lib, yoqmasa bemalol dislike bosishingiz mumkin, yoqsa like bosavering. Bu o'zingizga havola. Hatto yoqsa bosmang demayman, chunki qancha ko'p like'lar, kommentlar bo'lsa, izohlar bo'lsa, YouTube platformasi shuncha shunga asoslangan avtomatik ravishda YouTube odamlarga tavsiya qilaveradi. Shu bilan VS Code haqidagi dasturimiz yakuniga yetdi. Darsimiz keyingi darslarda ko'rishguncha.